Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Opa, siz anav aktrisami? Yo'q. Siz qarang, menga qarang, siz aktrisa-ku, na olyapsiz. Men sizni kechadan beri anav qilib yuribman, kinoda ko'rganman-ku sizni. Yo'q, aktrisa emasman. Kim siz bo'lmasam? Otingiz kim? Zulfiya. Kim? Zulfiya. Zp. Zulfiya. Ha, Zulfiyami? Ha, Zulfiya. Ha, Zulfiya gilam sotqichmi? Yo'q, qanaqa gilam? Nargiz ammamning ham Zulfiya degan dugonasi borda, shu gilam sotadi. Siz ham shunday gilam sotqich Zulfiyami? Yo'q, man ofisda ishlayman. Nima ofisi u? Man shu ofisda ishlayman. Ha, mana yerda ishlaysizmi? Ha, man shu yerda ishlayman. Ha, qarang, hozir ha, kilgil narsa bo'lyapti amma. Yo'q, hammasi joyida. Men birov bunday kibr bo'lmang, birovsidan kilyapsiz. Men hozir adashib qolganim uchun yo'l so'ramoqchi edim sizdan. Anavga borishim kerakda, Jittamga, tarvuzning oldiga qanday borsam bo'ladi? Qayerga? Jittamga tarvuz bor, katta ko'kdalang tarvuzi borda, shu yerga borishim kerak. Man unaqa joyda bilmayman. Qanday joyni bilasiz? Na kilgili narsam odam bitib ustidan kiltalyapti. Qara, kiltalyapsiz-da meni ustimdan. Men yo'l so'rayapman sizdan. Nima qilyapsiz? Jilayapsizmi bo'lmasa? To'g'risida unda Joyni bilmayman-da, to'g'risi. Qayerni bilasiz? Chilonzorni bilaman, o'zim uyim. Chilonzorgacha meni O'zim Chilonzorda. aktirlasizmi? Chilonzordan u yoqqa ketaman, keyin o'zim u yoqni topib olaman. Chilonzorgacha aktirlasizmi? Uyingiz o'sha tomondan? Ha, Chilonzor. Boy, anavi poyezd bor, poyezd o'tadi shu yerdan. Shuni aytasizmi, Chilonzor? Ha, o'sha joyda. Ana shu yergacha mindirib ketalasizmi? Yetib ketaman. Anav ozroq plan berib turalasizmi menga? Nimaga? To'g'risini aytayinmi? Ha. Ha, baxtsiz hodisa ro'y beruvdi, shunga buni aytolmaymanda, haqiqat bo'ladi deganda, shuning uchun hozir anav men bu yerga Toshkentga keldim-dagini, keyin anavni jo'g'atib qo'ydimda, tovuqni jo'g'atib qo'ydim, o'sha uyga Nimani? bitta tovuq olib qo'ydim bu yerga. Ha. Ikkita tovuqni jo'g'atib qo'ydimda, shunga uyga ikkita tovuq olib bormasam, enam meni uxlamam uradida. Siz tovug'ingizga pul berishim kerak? Ha, ikkita tovuq olib boramanda uyga, shunga iltimos yordam qilib turing, men sizga keyin tovuqni mayan sotib pulni to'lab beraman sizga. Yo, hozir pul berib turalasizmi? Ha. Qani Qancha beray? 30 million. 30 million? O'zimda yo'q 30 million. Yo, Qayerdan beraman? yo, hazillashamanda ko'rdingizmi, men o'zi juda uyalchan muchchamanda pul so'raganda bunday uyalib nima qilib, mayli bir 200 ming berib turing. Ana paradal tovuq olamanda kuniga. 200 mingga qachon tovuq sotib, tuxum sotib? Yo'q, biza tovuqlar kuniga ishtadan tug'adida, a bitta zig'irjin beramiz, keyin makka beramizda, makka beramiz, tez tug'adi, keyin bida beramiz, sut ham beramiz, tovuqlar sut ichsa tez tug'adi. Siz tovuq boqqanmisiz? Yo'q. Tovuq boqing, sut ichiring, sut. Ana echkini sutini ichirsangiz, tovuq kuniga uchtadan to'rttadan tug'adi. Biza tovuqlar sut ichadida. Aktilasizmi meni shu yergacha? Ha. Mana shu mashinani minsam bo'ladimi? Bo'l. Pul bermadingiz-ku menga. Sizni ham olib ketaman, ham pul berishim kerakmi? Ya aytdim-ku, men haqiqatni aytdim-ku, sizga aldamayapman, to'g'risini ham aytyapman-ku. Beraman. Keyin ana pochcham urishmayman, sizni mashinangizga minsam men eri bor ayollardan, xotini bor erlardan, eri urishadigan ayollardan, qo'rqaman-da, qara, ana shunga hayajonlanyapman-da. Hech yo'q, bitta kaltak yeysiz pochchangizdan. Yo'q, men ursa men tishaman, nimasam ursa men tajib bir Yo, aytaman, olib borib tashlab. Urmaydi-mi? Chilonzorgacha deb turib. Yo'q, urmaydi. Urmasin ayting, men o'zi yaqin ham anadan Sodiqdan tayoq yedim-da, qo'lim ishlamay yotibdi.